Xo'p, bering. Bismillah. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Ustoz, kibr qilganga kibr qilish sadaqa deydi. Shu to'g'rimi? Keyin O'zbekistonda yana hozirgi kunda bo'layotgan diniy yo'nalishdagi islohotlar haqida, yangiliklar haqida aytsangiz va rejalashtirilayotgan ishlar haqida aytib. Xo'p, rahmat. Birinchi gaplari kibr ahliga kibr qilish sadaqa degan gap bormi deyaptilar? Bor, salafdan bor. Sufyon Savriy aytadilar, "Al-kibru li ahli al-kibri sadaqatun" deganlar. Ya'ni sizga kibr qilgan, katta ketgan odamga siz ham katta ketishingiz sadaqa deganlar. Bu nimani bildiradi? Bu islom tabiatini bildiradi. Chunki agar siz sizga katta ketgan odamga bo'yin sinib, bo'yningizni egib boraversangiz, ustingizga chiqib minib oladi. Ahli kibr, o'sha kibr qilmasligi uchun siz unga sabot ko'rsatishingiz kerak. U tavozi deyiladi. Insonning azizligi bor. Undan yuqorirog'i kibr, kibr joiz emas o'zi. Keyin tavozi bor, undan keyin xorlik bor. Tavozi ahli kibrga bo'yinni egib turishlikka aytilmaydi. Tavozi kichik ko'ngilli, kuchsiz odamning oldida bo'yinsinib turishga aytiladi. Tavozi zigardon, farodon, nikos, gado gar tavozi kunan xoyast degan. Nima degani bu? Tavozi ya'ni e'tiborli, kuchi, quvvati bor odamga yarashadi. Kuchingiz bor, quvvatingiz bor, har qanday ishni qila olasiz, lekin odamning oldida bo'yinni egib tursangiz tavozi bu yarashadi sizga. Lekin ko'chada tilamchilik qilib yurgan gadoy bor, tilamchi. U tavozilik qilsa uni tabiati u. Tavozilik qilmasa hech kim pul bermaydi unga. Gadoy kelib kibrli qilsinchi yarashmaydi hech kimga. To'g'rimi? Uni fe'li. Fe'lini uni tavoziyli ekan, juda chiroyli, ajoyib tavoziyli gado ekan deyilmaydi. Zotan shu uni, buni boshqa ishi yo'q uni. Demak, bu salafdan bor. Ahli kibrlarga haddini bildirish uchun qilinadigan ishlar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu bir rivoyatlari bor. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Muaviya radhiyallohu anhu ni rosa yaxshi ko'radilar. Muaviya Abu Sufyonning o'g'li. Umar xalifa. Xalifa bo'lib turganlarida masjidda o'tirsalar, Abu Sufyon juda kelishgan odam bo'lgan, kiyimlari juda ham chiroyli, odamlarning ichida yursa, hamma bir qarab qo'yar ekan-da, bir qarab, yana qaragisi keladigan yigit bo'lgan. Masjidga kirib kelayotganda hamma bir qarab qo'yibdi Muoviyaga. Hazrat Umar qarab tursa-da yaqinlashib ketdi. O'rnlaridan turib, qo'llaridagi muborak kaltaklari bilan savalab qoptilar-ku. Muaviyani. Muaviya dod dermiş, ya amir al mu'mini nimaga uryapsiz deb. Rosa urib bo'lgandan keyin o'tir debdilar, o'tirib. O'zi bir urgim keldi seni, ko'nglingga olmayu. Odamlarning ichida sal burning ko'tarilib qolganga o'xshadi. Bir burningni pasaytirib qo'yay deb urdim. Seni aybing yo'q, seni yaxshi ko'raman deganlar. Aybing yo'q, lekin o'sha katta bo'lib qolgan uchun katta ketib, sandan kattarog'i bor deb urganlar-da. Mana shu o'sha salaflardan kelgan rivoyatning ma'nosi.